Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Do'stlar, sizlarga bugun Qodir Qahhorni "Kel, ikkimiz turmush quraylik" degan she'rini aytib beraman. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bo'lmasam, boshladik. Qalbim guli, qo'llaringni ber. Baxtlilardan baxtli bo'laylik. Sevolmayman sendan boshqani. Kel, ikkimiz turmush quraylik. Orzularim ko'pdir sen bilan. Ikkimizga aytilsin ulan. Zerikmaysan, ishon men bilan. Kel, ikkimiz turmush quraylik. Doim seni asrab yuraman. Diydoringga shoshib qolaman. Qancha mehr desang beraman. Kel, ikkimiz turmush quraylik. O'zgasiga boqmayman, ishon. Baxtim o'zing bo'larsan har on. Yuragimni qilmayman vayron. Kel, ikkimiz turmush quraylik. Sovchilikka borganda onam quchoq ochib kutib ol shu dam. Seni maqtab qo'yganman erkam. Kel, ikkimiz turmush quraylik. Do'stlar, bu juda ham ajoyib she'r ekan. Rahmat hammaga. Sizlar bilan shoir bola bo'ldi.